Selamun Aleyküm. Benim YouTube telekanalımda yenilikler baktığı için ben Kuburt İnformasyon Dasturu. Studiyada Dilnoza Saidova ve hamkasbim Anvar Azimov. Assalomu alaykum. Dasturumuz devam etadi. Aynidan kunning ayrim muhim yangiliklar haqida Hudud Digest'da tanishing. 20 avgust kunidan boshlab O'zbekiston Vengriya o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aviaqatnovlar yo'lga qo'yildi. Toshkent-Budapesht yo'nalishida amalga oshirilgan ilk parvozda yo'lovchilar bilan bir qatorda O'zbekiston aviatsiya ma'muriyati vakillaridan iborat delegatsiya Vengriyaga tashrif buyurdi. Ferenc Liszt nomidagi xalqaro aeroporti ilk reys tantanali ravishda kutib olindi. Reis açılışı bu avvalambor muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan ushbu davlatga tashriflari va iki davlat o'rtasida tuzilgan shartnomani mevasi desek ham bo'ladi. Ikki mamlakat orasidagi masofa 4000 kilometr bo'lishiga qaramay, do'stona aloqalar yanada mustahkamlanmoqda. O'zbekiston va Vengriya poytaxtlari o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aviaqatnovlarning yo'lga qo'yilishi buning yaqqol misoli bo'la oladi. Yangi yo'nalish ochilishi bu albatta ikki davlat o'rtasidagi iqtisodni, sanoatni rivojlanishiga, turizm sohasini rivojlanishiga olib keladi. Eslatib o'tamiz, Toshkent-Budapesht o'rtasidagi muntazam aviaqatnovlar Qanot Sharq aviakompaniyasi tomonidan haftada bir marotaba amalga oshiriladi. Abituriyentlarning o'qishga qabul qilingan yoki qabul qilinmaganligi javoblari e'lon qilindi. Tanlov natijalari 6 xil usul orqali tekshirilishi mumkin. Shuningdek, apellyatsiya arizalarini qabul qilish boshlandi. Jarayonlar 31 avgustga qadar davom ettiriladi. Toshkentning ikki tumani hududida gaz ta'minoti vaqtincha to'xtatiladi. Hudud gaz ta'minoti aksiyadorlik jamiyati xabariga ko'ra, Yashnobod tumanida bugun soat 17:00 gacha, Bektemir tumanida esa ertaga soat 18:00 gacha tabiiy gaz ta'minoti o'chiriladi. Samarqand viloyatida 49 kishi fast fooddan zaharlanishdi. Bu haqda viloyat teleradio kanali xabar bergan. Shifokorning ta'kidlashicha, kasalxonaga keltirilgan bemorlarning 29 nafariga uyga javob berilgan. Qolgan 20 nafari ayni paytda davolanmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasida tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati, O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi hamda Milliy Tiklanish Demokratik partiyasi fraksiyalarining qo'shma yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda deputatlar O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti va davlat maqsadli jamg'armalari byudjetlarining 1-yarim yillikdagi ijrosi to'g'risidagi hisobotini ko'rib chiqishdi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Unda ma'lum bo'lishicha 2023 yilning 1-yarim yilligida mamlakatimiz yalpi ichki mahsulot hajmi 469.7 trillion so'mni, yoki o'sish sur'ati 5.6%ga yetdi. Davlat byudjeti daromadlari esa 102.3 trillion so'mni tashkil etgan. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi fraksiyasi a'zolari o'tgan davrda iqtisodiy sohada erishilgan yutuqlar bilan birga ayrim muammo va kamchiliklar uchraganini qayd etdilar. Yig'ilishda Milliy Tiklanish Demokratik partiyasi fraksiyasi a'zolari partiyaning maqsad va vazifalaridan kelib chiqqan holda asosiy e'tiborni ijtimoiy sohada bajarilgan ishlarga qaratdi. Hisobotda keltirilishicha, ijtimoiy xarajatlarni moliyalashtirish uchun davlat byudjetidan 64.4 trillion so'm yoki umumiy xarajatlarning 50% miqdorda mablag' sarflangan. Bu esa yalpi ichki mahsulotga nisbatan 13.7% ni tashkil etadi. Xarajatlarning asosiy qismini ta'lim tizimi tashkil etgan. Unga byudjetdan 30.1 trillion so'm yoki o'tgan yilning mos davriga nisbatan 6.2 trillion so'm ko'p mablag' yo'naltirilgan. Yig'ilishda fraksiya a'zolari davlat byudjetining va davlat maqsadli jamg'armalari byudjetining 2023 yil 1-yarim yilligidagi ijrosini qizg'in muhokama qilib, belgilangan vazifalarni o'z vaqtida bajarish, byudjetdan ajratilgan mablag'larning har bir so'midan unumli foydalanish lozimligini ta'kidladilar. Qizg'in savol-javoblardan so'ng deputatlar davlat byudjetining 2023 yil 1-yarim yilligidagi ijrosi to'g'risidagi hisobotni ma'qulladilar. Joriy yilning 17-20 avgust kunlari ommaviy axborot vositalari vakillarining amaliy va nazariy ko'nikmalarini rivojlantirish, shuningdek, yosh jurnalistlarning kasbiy mahoratini oshirish maqsadida yozgi media oromgoh tashkil etildi. E'tiborlisi, unda O'zbekiston Milliy media birlashmasiga a'zo teleradio kanallarining 100dan ortiq ijodiy va texnik xodimlari, Fransiya, Turkiya va O'zbekistonning malakali jurnalistlari hamda UNICEF tashkilotining mutaxassislari bilan tajriba almashish imkoniga ega bo'lishdi. Xalqaro jurnalistlar tajribasi. On this screenshot you can see Elena Voloshin. Mahalliy telejurnalistlar treninglari. Biz sizga organimiz bilan qabul qiladigan har qanaqa signal uzatib boramiz. Teleoperatorlik mahorati.
Ushbu yo'nalishlar 3 kun davomida media kamp ishtirokchilariga o'rgatildi. Ommaviy axborot vositalari vakillari uchun tashkil etilgan media kampda 100 nafardan ortiq ishtirokchilar aynan televideniye sohasida faoliyat yuritadigan jurnalistlardan mahorat darslarini olishmoqda. Darslar esa mana shunday ochiq havoda 3ta guruhga bo'lingan holda tashkil etilmoqda. Mana bu sizda dastlabki axborotning paydo bo'lishi. Informatsion dasturlar tayyorlashdagi zamonaviy yondashuvlar haqida telejurnalist Sarvar Bahodirov dars o'tdi. Bugungi kunda ommaga taqdim etilayotgan ayrim telereportajlardagi xato va kamchiliklar, media mahsulotni tayyorlashda o'zi nimalarga ahamiyat qaratish kerakligi bo'yicha o'rgatdi. Ahamiyatlisi treningda Milliy media birlashmasi raisining o'zi ham ishtirok etdi. 2 soatlik dars jarayonida o'quvchilarni zeriktirib qo'ymaslik uchun biz har doim maksimal darajada ham tajribamizni aytishga, ham ulardan gap eshitishga va ularni savollarga javob berishga ulgurib qolishga harakat qilyapmiz. Reportajda asosan vaqt reglamentiga unchalik men rioya qilmas ekanman. Mana shu narsani o'rgandim. Telekanallarda ko'ngilochar dasturlar, talk show'lar va reality show'lar tayyorlashni o'rgatish bo'yicha esa Nasriddin Asriddinov mas'ul bo'ldi. Media olamiga yangilik kiritish ilinjida bular. Ya'ni bularda ko'zi yonish bor. Shuningdek, France 24 telekanali bosh muharriri ham media kamp ishtirokchilariga xorijiy tajribasini almashdi. Kechki soat 21:00 ko'rsatyapti. Shunday bo'lsa-da, media kamp ishtirokchilari, ya'ni jurnalistlar, o'z bilimlarini sinagan holda quyizlarda ishtirok etmoqda. Hamma savollarni, hamma o'zining egasi bor-da, o'z savollarini, hamma har xil savollarni topyapti. Yaxshot Kenchapa dedi, jim turamiz, oxirida kelgan bitta yutib ketamiz. Media kampning so'nggi kunda yopilish marosimi bo'ldi. Unda 3 kun davomida faol ishtirok etgan ommaviy axborot vositalari vakillariga O'zbekiston Milliy media birlashmasining sertifikati topshirildi. 3 kunlik taassurotlar juda ham a'lo darajada. Kutilmaganda Miss Media Camp 2023 nominatsiyasi bo'yicha taqdirlandim. Sudiyona Sobirova, Abdujal Abdusamatov, Hojiakbar Bahodirov, Hudud informatsion dasturi uchun. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqa sharhi bilan tanishing. Oliy ta'lim muassasalarida tahsil oluvchi talabalar, bo'lajak kadrlar, ularning bilim va malakasi mamlakatning ertangi kuni kelajagini ta'minlovchi muhim kuch sanaladi. Ammo qo'shtirnoq ichidagi shunday hojatbarolar ham borki, soqqasini sanasangiz o'qishga kiritib qo'yaman deya va'da berishadi. Surxondaryoda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ana shunday firibgarlik jinoyatiga chek qo'yildi. Davlat xavfsizlik xizmati Uzun tuman bo'limi tomonidan tuman prokuraturasi departamentining Uzun tuman bo'limi hamda tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan Denov tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda tumandagi mahalla fuqarolar yig'inlarining birida xotin-qizlar faoli bo'lib ishlovchi ayol Soliyevga uning 3 nafar tanishini Tojikiston Respublikasidagi Sadriddin Ayniy nomidagi universitetga o'qishga kiritib berishni va'da qilib, evaziga ularning har biri uchun 200 AQSh dollaridan jami 600 AQSh dollari miqdorida pul talab qilgan hamda talab qilgan ushbu 600 AQSh dollari hisobidan 500 AQSh dollari va 1 million 200 ming so'm miqdordagi pullarni olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Jinoyatga jazo muqarrar. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu hozirgacha olingan va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarlarimiz edi. Doimgidek voqealar rivoji dasturlarimizning keyingi sonlarida shunday ekan Mening yurtim telekanalini kuzatib oling. Studiyada Dilnoza Saidova va Anvar Azimov bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'shguncha xayr, salomat bo'ling. Salom bo'ling. Rahmat.